O'rtoqlar, bu nimasi endi qarang. Yomg'ir yog'yapti. 2026-yil 11-iyun sanasi. Soat 10:40 o'rtoqlar. Bugun ertalab ham bitta tashlagan edi, lekin bunaqa darajada ko'p yoqqan yo'q edi. Buni qarang, mana astoydil voy tavba. Hech qanaqa bugun yomg'ir to'g'risida gap so'z yo'q edi o'rtoqlar. Buni qarang. Yomg'ir quyardi. Endi yomg'ir yoqsa suyunamiz to'g'ri. Havo salqin bo'ladi, havo tozalanadi. Lekin bir tomoni borki, o'rtoqlar, ekinlarga hasorat nima deydi? Kasallik keladi o'rtoqlar. Mana bu pomidor, bodring ekkan narsalaringizga mana bunday kasalliklar keladi o'rtoqlar. Bunisi yomonda. Shu tomoni yomon o'rtoqlar. Buni qarang, suvni qarang, oqishini o'qo. Anchagina astoydi o'rtoqlar. Endi qornim ochib ketdi. Soat 10da qornim ochib ketadi-ku, chunki ertalab juda erta choy ichamiz. Shu bomdoddan keyin kelin boshqa choylarni tayyorlaydi. Soat 5da choy ichamiz-da. Men masalan soat 5da choy ichaman. Soat 10ga borib qornimiz ochib ketadi. Endi choy ichib ovqatlanib o'tirsam, yomg'ir yog'ib yubordi o'rtoqlar. Buni qarang. Astoydi. Ertalab rolik chiqardim. Mana bu ekinlarimizni dorilaganligim to'g'risida so'raganlar bor edi. Qanaqa dori bilan doriladingiz, nomi nima, nomini ayting deb so'ragan obunachilar bor edi. Shular uchun rolik tayyorlagan edim. Shu rolikni hozir chiqarib yubordim. Bu rolikdan oldin albatta. Ana bu joylarga loviya ekkanmiz o'rtoqlar. Men aytibmanki, shashib rolikni orasida shoshib qolasiz. Xayolingiz har joyda turadi. Bodring qayerdan esimga keldi? Bilmayman. Nima debman? Bodringdan bo'shagan joylarga debman. Bu joy kartoshkalardan bo'shagan joylar o'rtoqlar. Ana pasaydi o'rtoqlar. Yomg'irlar pasaydi. Uyda hech kim yo'q. Bolalar hammalari kursga borishadi. Men nabiralarim. Sizlardan nima deysizlar? O'quv markazlariga. O'quv markazlariga borishadi. Ertalab ham boradi, obeddan keyin ham boradi. Qarang endi yomg'irni qarang o'rtoqlar. Hammalari maktab tugagan bo'lsa ham kurslarda yurishibdi, o'quv kurslarida. Ingliz tilidan borishadi, boshqa fanlardan borishadi. Ana u Toshkentda narxozda o'qiydigan nabiram ham 3-kursni yakunlab keldi hozir uyda, lekin u ham hozir ishga kirib oldi. Bujon bekor yurmayin, shu o'quv kurslarida ish bo'lsa ishlayman deb ishga kirib olib, hozir o'zimizdagi bir o'quv kursida dars beryapti. Chunki ingliz tilidan ana u nima deysizlar, IELTSmi, shunaqa olgan, IELTS bor. Ishlayapti u ham. Hammasi kurslarda. Ishda, o'qishda, shunaqa o'rtoqlar. Bekorchisi yo'q. Bekor yurishlarga men yo'l qo'ymayman. Mana o'rtoqlar. Shuna deb ana u bodringdan bo'shagan joylarga debman o'rtoqlar, uzr. Bodring emas, kartoshkadan bo'shagan joylar o'rtoqlar. Yomg'irni qarang. Yomg'ir yog'sa xursand bo'laman, lekin mana bu ekinlarimga kasallik kelishidan qo'rqaman o'rtoqlar. Yomg'irlar astoydil-ku. Buni qarang. Anchagina yog'di o'rtoqlar. Hazil bilan. Mana bu loviyalarga unchalik ta'sir qilmaydi bu yomg'ir. Lekin pomidorga bilintiradi o'rtoqlar. Sekilladi. Yomg'irni sizlarga ham ko'rsatib o'ray dedim-da, hurmatli obunachilar.
yoz yomg'iri bir tomondan foydali, ikkinchi tomondan zarari ham bor albatta. Havolar salqin bo'ladi, tozalanadi, lekin mana bu ekinlarimizga zarari bor. Ishqilib Alloh saqlasin, zarar qilmasin, to'g'rimi? Allohdan so'raymiz. Ofatlardan saqlasin. Chunki mana erta bahordan buyon mehnat qilyapmiz-da, to'g'rimi? Mehnat qilmasangiz bu joylar nima bo'lib yotadi? Quruq shudigor bo'lib yotadi, o'rtoqlar, qaramasangiz. Mehnat qilmasangiz, ozgina mehnat qilasiz, keyin chiroyli bo'lib, gurkirab, ha o'rtoqlar. Hamma narsa qo'lingizdan chiqadi, inshaalloh. Yomg'ir meni joni dilim o'rtoqlar. Yomg'irni yaxshi ko'raman. Mana hozir ham bitta ikkita yomg'ir yog'ib turibdi, yomg'irda turibman o'rtoqlar. Mana bu joyda ana o sentyabrga gulimiz bor edi-ku, olib tashladik. Agar tagidan chiqib, kuzgacha ochilsa ochiladi. Bo'lmasa ham yo'q, juda ham havoni to'sib mana bu joylar o'zi bodomni tagida yana ham salqin bo'lib ketdi. Shuning uchun olib tashladik o'rtoqlar. Ishqilib mana bu olmam, mana yerga tegay deb qoldi. Mana bu olma. Sinib ketmasa bo'lgan. Sog' bo'linglar, hurmatli obunachilar. Mana shu yomg'irni bir sizga ko'rsatay dedim-da. O'zim yomg'irni yaxshi ko'rganligim uchun. Sog' bo'linglar.